Mana Gentra mashinamiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, bunga qilingan ishlar Malibu 2 rol qo'yildi, originalidan Malibu 2 bar qo'yildi. Xudo xohlasa, go'zal holatda ishlaydi. Mexanikalari ham ishlaydi. Tablodan o'zgaradi. Xudo xohlasa bo'ldi. Подсветка lari ham go'zal holatda chiqdi. Parda зазор lari ham идеальный bo'ladi. Kimga qo'ymoqchi bo'lsa, mana shuni tavsiya etamiz. Ручной lari без звук idan bo'ldi. Ovozi chiqmaydi. Tabloni ko'tarildi. Xudo xohlasa, xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqa. Bo'ldi, bu tomoni magnitofon bo'ldi. Bu tomoni buk bo'ldi. Xudo xohlasa, go'zal holatda bitdi. Keyin bunga Malibu 2 start stop qo'yildi. O'zini zamogini pastki tomonga olib berdik. Xudo xohlasa, start stop ishlamay qolgan taqdirda ham o'zini kalitidan yurgizsa bo'laveradi. Xudo xohlasa, go'zal holatda bo'ldi. Xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar.